Bilasiz, shu kunlarda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 79-chi sessiyasi davom etmoqda. Unda a'zo davlatlardan prezident, bosh vazir, hukumat rahbarlari hamda tashqi ishlar vazirlari qatnashmoqda. Sessiya 30 sentyabr kunigacha davom etadi. Bir narsani e'tiborga olish kerakki, Birlashgan Millatlar Tashkiloti yillik tadbirlarida barcha davlatlardan ham prezidentlar qatnashmayapti. Masalan, bu yili O'zbekiston nomidan tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov ishtirok etdi. Vazir 25 sentyabr kuni nutq so'zladi. Xo'sh, u nimalarga to'xtaldi? Vazir so'zlariga ko'ra, so'nggi yillarda O'zbekistonda yalpi ichki mahsulot 2 baravardan ortiqqa oshgan. Kambag'allik darajasi esa oxirgi 10 yildan kamroq muddatda 4 martaga qisqargan. Ishsizlik darajasi 11%dan 7%ga tushirildi, deydi O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri BMT minbaridan turib. Saidov ko'targan muammolardan biri iqlim o'zgarishi. Markaziy Osiyo iqlim o'zgarishi fonida eng himoyasiz mintaqalardan. Bu oziq-ovqat va shuning bilan birgalikda energiya xavfsizligini so'roq ostida qoldiradi. Shunday sharoitda Orol dengizi halokati atmosferaga o'ta salbiy ta'sir qilmoqda, dedi Baxtiyor Saidov. Prezident Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkilotidan chiqish qilganda dastavval rus, keyin o'zbek tilida gapirgan edi. Saidov esa ingliz tilida nutq so'zladi. U yangiliklar bilan to'ldirilgan konstitutsiyani, xotin-qizlar huquqlarini, gender tengligini, yoshlarni zo'ravonlikdan himoya qilishni gapirdi. Yana bir mavzu esa bu terrorizm. The global threat of terrorism. Terrorizmning global tahdidi yagona xalqaro harakatlarni talab qiladi. Bu illatga qarshi kurashda talab yondashuvlar ikki standartlilik bo'lmasi kerak. Tashqi ishlar vaziri O'zbekistonning muammolarini aytmasdan minbarni tark etmadi. Transport logistika tomonlama asosiy masalalar yana bir marta takrorlandi. Our region remains one of the least integrated economies. Mintaqamiz dunyodagi eng kam integratsiyalashgan iqtisodlardan biri. Eng yaqin dengiz portlariga yuklarni tashish narxi umumiy narxning 50%gacha chiqadi. Bu boshqa davlatlarnikidan 4-5 baravar yuqori. Biz Trans-Afg'on temir yo'lini qurish bo'yicha ulkan loyihani amalga oshiryapmiz. Bu bizni global portlarga olib chiqadi. O'zbekiston rahbariyati oliy minbarlardan turib gapirganda hech qachon nutqdan tushmaydigan mavzulardan biri bu Afg'oniston. Chunki mintaqaning qo'shnisi hisoblangan Afg'onistondagi siyosiy vaziyat qolgan 5 respublikadagi tinchlik va barqarorlikka bevosita ta'sir qiladi. Tashqi ishlar vaziri Afg'oniston haqida gapirarkan, xalqaro hamjamiyat bu davlatda o'zgarish qila olmaganidan nolidi. Unfortunately, the international community has been unable to implement measures capable to of reversing the challenging situation in this country. Afsuski, xalqaro hamjamiyat ushbu davlatdagi murakkab vaziyatni o'zgartirishga qodir choralarni ko'ra olmadi. Biz Afg'onistonning iqtisodiy tiklanishiga yordam beramiz. Termiz shahridagi Afg'oniston fuqarolari uchun ta'lim markazini global o'quv markaziga aylantirishga tayyormiz. Bunda Birlashgan Millatlar Tashkiloti roli muhim. Vazir shuningdek Nyu-Yorkda C5 Plus 1 AQSh Markaziy Osiyo sammitida qatnashdi. Mintaqaning 5 respublikasidan tashqi ishlar vazirlari, Amerika Qo'shma Shtatlaridan esa davlat kotibi Antony Blinken muloqotda ishtirok etdi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi tarqatgan press-relizga ko'ra, asosiy mavzular Saidovning bosh assambleyadagi ko'targan mavzulari bilan deyarli bir xil. Blinken esa biznes hamkorlikni qo'llash, nogironlar huquqlari bo'yicha o'tkazilayotgan 2 tadbirni ijobiy qabul qilgan. AQShning O'zbekistondagi elchixonasi bergan ma'lumotlarga ko'ra esa muloqotda Markaziy Osiyo va AQSh xavfsizlik sohasida hamkorlik qilish ham ko'rib chiqilgan. Blinken Birlashgan Millatlar Tashkiloti nizomi va uning tamoyillarini, inson huquqlari, davlatlar suvereniteti hamda hududiy yaxlitligini hurmat qilishga asoslangan C5 Plus 1 hamkorligi kerakligini aytgan. 2025 yilda esa C5 Plus 1 tuzilganiga 10 yil to'ladi. 5 davlat AQSh bilan yanada yaqinroq bo'lish istagini bildirgan. Vazir Saidov Amerika Qo'shma Shtatlarida qator davlatlardan kelgan hamkasblar bilan ham ko'rishgan. Togo Respublikasi, Liberiya, Seyshel orollari, Bagama orollari, Botsvana, Burundi, Kabo-Verde kabi davlatlar bilan diplomatik aloqalarni o'rnatish bo'yicha hujjatlar imzolangan. E'tibor qilgan bo'lsangiz, men nomlarni yuqorida tilga olgan ushbu mamlakatlar geografik jihatdan O'zbekistondan juda uzoqda joylashgan hamda 3-chi dunyo davlatlari sanaladi. Xo'sh, rasmiy Toshkentga bu kabi davlatlar bilan aloqa o'rnatishdan nima naf o'zi degan tabiiy bir savol tug'iladi.
diplomatik aloqa o'rnatish bu ikki davlat o'rtasida munosabatlarning rasmiy yuritilishi degani. 1961-yilgi Vena konvensiyasiga binoan davlatlar avval diplomatik aloqalarni o'rnatadi, so'ngra bir-biri bilan bemalol gaplashish imkoniga ega bo'ladi. Shu jihatdan diplomatik aloqalar o'rnatish muhimdir. Vazirga ko'ra esa O'zbekiston butun dunyo bo'ylab hamkorlari sonini oshirish niyatida. Bundan tashqari Hindiston, Indoneziya, Birlashgan Arab Amirliklari, Ozarbayjon, Xorvatiya, Braziliya, Chexiya, Nikaragua, Finlandiya, Kipr, Belarus, Kuvayt, Avstriya, Vengriya, Koreya Respublikasi, Venesuela, Slovakiya, Malayziya, Tojikiston, Umon, Serbiya, Portugaliya, Malta, Kuba, Vietnam, Bahrayn, Saudiya Arabistoni, Latviya, Albaniya, Iron, Misr va boshqa davlatlar tashqi siyosat organlariga rahbarlik qiluvchi shaxslar bilan uchrashib, muloqot o'tkazilgan.